حتى تروح بطلوع الروح مقبول بتمنى تزول ملامح. Davrniki tez javob bering, qarang. Bittasi menga yozib yuboribdi. Xotin ikkinchisiga ikki qat ekan. Lekin xafa bo'libdi qattiq. Men ham sizga ikkita qiz tug'ib berganimga xafamisiz? Tez javob bering. Ha, tegmagan siz odam. Jannatga kiradigan odam ham xafa bo'ladi. Kim jannatga kiradi? Adam. Qayerdan bilasan sen? Biz ham kiramiz. Vo! Otasidek suyanch yo'q.